Nima uchun AQSh Kolumbiya saylovlariga shunchalik sarmoya kiritilmoqda? Al Jazeera muxbiri Hala Al-Shami nima uchun amerikalik amaldorlar De la Espriella muvaffaqiyatiga sarmoya kiritayotganini tushuntirib beradi va bizni xavf-xatarlardan o'tkazadi. Somalining poytaxtida saylovlar kechikishidan g'azab bilan janglar avj oldi. Bu harakat, shuningdek, saylovlarni orqaga surdi va muxolifat orasida norozilikni keltirib chiqardi. Ular buni Muhammadning hokimiyatni markazlashtirish rejasi deb biladilar. Hukumat bu ayblovlarni rad etdi. Muxolifat payshanba kuni tinch namoyish o'tkazishga chaqirdi. Associated Press axborot agentligining xabar berishicha, ko'chalarda ko'plab odamlar bor va politsiya patrullik qilmoqda. Politsiya zo'ravonlik uyushgan hujumlar tufayli sodir bo'lganini aytdi va buni hokimiyatni ta'minlashga harakat qilayotgan siyosiy guruhlar bilan bog'ladi. 2007 yildan beri Al-Shabaab qurolli guruhiga qarshi kurashayotgan Somali uchun bu yana bir siyosiy to'ntarish. Somali oxirgi marta 1969 yil Rossiya yaqin kungi muhim saylovlar oldidan Armanistonga bosimni kuchaytirdi. Moskva gaz narxini oshirish bilan tahdid qildi. Rossiyadan ba'zi Armaniston mahsulotlari importini cheklash uchun choralar ko'radi va mamlakatni Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqidan to'xtatib qo'yishi mumkinligi haqida ogohlantirdi. Ukraina va turgunlik urushi Sankt-Peterburg iqtisodiy konferensiyasida. Bu haqda Fransiya 24 muxbiri Nik Rashvord xabar bermoqda. MAGA jangchisi Loren Boybert Tramp o'z ishiga tayyorlaganidan keyin javob qaytardi. Ishim bor. Kolorado shtati davlat kotibi ma'lumotlariga ko'ra, Trump Kolorado shtatida nomzodlar uchun ariza topshirishning oxirgi muddatidan 2 oy o'tgach, 18 mart kuni kelgan MAGA qat'iyatiga asosiy e'tiroz bildirishga chaqirdi. Xo'sh, men birinchi darajali bo'la olmayman, dedi u chorshanba kuni Capitol Hill'dagi Independent nashriga. Mening asosiy tanlovim yopiq, shuning uchun men prezidentni qo'llab-quvvatlayman va biz oldinga intilamiz. Tramp Kongressdagi eng katta tarafdorlardan biri bo'lgan Boybertga Trampning Vakillar palatasidagi Respublikachilar konferensiyasidagi eng katta tanqidchisi bo'lgan deputat Tomas Massi RK uchun saylovoldi tashviqotini olib borganidan keyin zaif fikrli deb hujum qildi. Shunday qilib,